Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, sizlarga men Ravshanbek. Dostlar, bugungi video obzorimizda katyorlarni chiroyli qilib, obzorini qilib, narxini tushuntirib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin aytib qo'ysam, 2021-yil 14-fevralda syomka qilyapmiz. Zicha-picha narxlarimiz o'zgarib qolsa hayron bo'lmaysizlar degan umiddamiz. Bo'lmasa, bir boshdan narxlarni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, bular kichkina katyorlarimiz. Aha. 50 kvadratdan 100 kvadratgacha ishlaveradi. Ishlaveradi. Nima gazda, svetda ishlaydi. Aha. Bu gazga moslangan mashina. Gaz, zavod suygarilka. Aha, zavodskoy. Aha, datchiklar joyi. Datchiklardiki. Podacha obratkalar. To'kdi joyi. To'kdi. Elektr dastasi bo'ladi. Narxlarini ham bir boshdan aytib o'tib ketaveradi. Narximiz 800 ming so'mdan. 800 ming so'mdan. Bu kopalarimiz 100 kvadratdan 150 kvadratgacha, 160 kvadratgacha ishlaveradi. Ishlaveradi. Listlarimiz ham qalin aka. Bu listlar qalin listda bo'lgan. Aha. Listlar ham bog'olasa garantiya. Bular ham gazga moslangan, zavodskoy. Gazga to'kka. To'kka moslangan. Narx qanaqa bular? Buning narxi 2 million so'm. 2 million so'm, aha. Bularga 1 million 800. 1 million 800. 1 million 400 ming. Aha. Bular 3.5 milliondan. 3.5 milliondan. 500 kvadratgacha ishlaveradi. Bular o'ton ko'mirga mo'ljallangan bunkerli katyor. Ochib ko'rsak bo'lar? O'ton zaxira shu yerdan solinadi. Aha. Taydan yoqiladi. Aha. Tayda g'alaboni bor, suvdoni bor. Hozir upakovka qilib qo'yibsizlar, ochmay qo'yaveringlar. Aha. Buning narxi qanaqa bo'ladi aka? Narxi 6 million kelishtirib beramiz. 6 million kelishtirib beriladi. Eng kattasi bu. Aha. Yonida kichikrog'i. Kichikrog'i. Uyni hajmiga qarab bor. Aha. Bunisi katta 1000 kvadratligimiz. Aha. Bu o'tin ko'mir gaz. Ham o'tin ham gazga moslangan. O'tin ko'mir gazga. 3ta eshikli tozalash imkoniyatlari bor. Aha. Sim cho'tkalar tozalab bo'ladi. Qulaylik tomonlari bor. O'rta kameradan o't yoqiladi, ertaga kameradan kullarni olib tashlanadi. Aha. Yonida motorga joyi bor. Ha, motorga joy qilib qo'yilgan. Pilisosning motorga joy qilingan. Joy qilingan. Bu narx qanaqa bo'lyapti? Buning narxi 8 million so'm. 8 million so'm. Chap-chap kelishda birlar. 300 kvadratligiga mo'ljallaganmiz. Aha. 300 kvadratli. Bu ham shu holatda tepasidan tozalanadi. Buni tepadanmi? Aha. Past o'rtasidagi qator yoqiladi, taydan kulob tashlanadi. Narxlar qanaqa? Buning narxi 4,5 million so'm. 4,5 million so'm. Bu shuni kattasi. Aha. 500 kvadratligiga mo'ljallaganmiz. Bundan 6,5 million so'mdan. 6,5. Bu ham o'sha holat. Zakazga qarab ham qilib berilar ekanda. Albatta, zakazga qarab. O'pdim deilsa o'pdim. Bu o'tin, gaz, svet, ko'mirga ishlaveradi. Ko'mirga ishlaveradi. 150 kvadrat joyga ketaveradi bemalol. Datchiklarimiz ham bor ekan. Datchiklari bor. Hammasida bo'ladimi yo shuni o'zidan? Hammasida bo'ladi. Hammasida bo'ladi datchigi. Datchiga qarab bemalol ish qilishaveradi. Albatta. Datchiga qarab. Bu ham 500 kvadratlikniki, o'tin ko'mir. O'tin ko'mir. Gaz ham qo'ysa bo'laveradi. Narxlar qanaqa? Bu narxi 6,5 million so'm. 6,5 million so'm. 500 kvadratlidiki, bu kattasi 1000 kvadratlidiki. Bu ham 8 million so'mdan. Xo'p. Bularimiz chi bo'ladi? Bular o'sha boshda ko'rganingiz. Ha, boshida ko'rganlarimiz bu kattasi. Kichikroqlari. Kelishilaveramiz, bog'olasi. Do'stlar, sizlarga qo'ldan kelgancha video obzor qilib o'tdik. Xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Kanalimizga mehmon kelganlarimiz bo'lsa, obuna bo'lib qo'ysangiz, videolarimizni shunda birinchilardan bo'lib tomosha qilasiz. Agar shu katyorlar sizga zarur bo'lsa, qiziqtirgan bo'lsa, opisaniyadagi nomerlarga shu Sardor akamga aloqaga chiqsangiz, O'zbekiston bo'yicha dastavkasini qilib beriladi va chiroyli qilib, xohlagan razmeringizda kelishtirib qilib beriladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, yoqmagan bo'lsa, dislike bosib qo'yasiz.